Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. İtibarınız merkezide İslam Muz Partal'da ifir gözetiledigen İbrat Kursatuğu'nun nöbetteki sonu. Abu Bakr isimli bir kişi vardı. Salih kişi, takvali kişi. Mato, gazlama satış bilen şugullanadılar. Gazlama satken de ham bir cahada bazarda oturubmaz. Mahalle mahalle yürüyüp köçede satıp yürüdüler. Böyle diyor, balan köp kavati üyelerinin teki de süt sataman, kalbasa sataman, kaymak sataman da yürüyüşer. Çünkü okşap, köçelerde, mahalleler içi de üyme üyü yürüp şu gazlama matalarını, materyallerini satardılar. Bir gün şu mahallede aylanıp satıp yürüseler bir ayol, üyüm kalk kır, ben tarlap tarlap içiden bitesini alamayın deyip durup, halisi kırış talap kılar. Bu nasıl olmayın dedi. Ve matalarını kursatken bunu darvaza hanıge darozadan da ichkariga kiradigan joyga kirsalar, darvozani qulflab oladida zino qilmoqchiligini aytadi. Maqsadi o'zi asli shu ekanligini, agar ko'nmasa, talabini qondirmasa, sharmanda qilaman deb turib, shantaj qilmoqchi bo'ladi. Nasihat qiladilar u kishi. Alloh taoloni oxirat azobini eslatadilar ayolga. Ayol parvo qilmaydi bu gaplarga. Yo'q dedi. Shu meni talabimni qondirasan deb turadi. Bo'lmasa, sharmandangni chiqaraman dedi. O'ylanib turadilarda unda men hojatxonaga kirib chiqishimga ruxsat ber. Ey ojiza dedilar. Xo'p dedi, kirib chiqadilar. Yo'lda borayotganda Allohumma kifini bi halalika an haromik bima shi'ta va kayfa shi'ta. Allohum, nima bilan xohlasang, qanday xohlasang, o'sha uslubda, o'sha sabab ila meni haromdan saqlagin. Haloling bilan menga haromdan kifoya qilgin deb turib, haromdan saqlashini, zinodan saqlashini Alloh taolodan duo qilib so'raydilar. Ve o'sha duolarini aytib hojatxonaga kirib ketadilar. Hojatxonada qazoi hojat qilayotgan paytlarda najosatlarga qaraydilarda shartta qo'llarga olib kiyimga va butun badanga surtadi najosatni. Va shu holda tashqariga chiqadilar. Ayol ko'rib qo'rqib ketadi. Bu jinni ekan shekilli, majnun ekan deb o'ylaydi. Jirkanadi-da endi. Hali holatdan, ko'rinishdan va hiddan jirkanib, uzoqlashib hali tezroq yo'qotishni payiga tushib qoladi odam. Ko'chaga chiqib ketadilar, o'sha nimalarni, matolarni ko'tarib, shu bilan yo'lda ketyaptilar. Uylarga shoshyaptilar. Yosh bolalar, ko'chada ko'rganlar buni majnun deb o'ylab, orqalardan baqir ovozlarini baland ko'tarib, masxara qilib, to uylarga borguncha ta'qib qilib borishadi. Uylarga kirib ketadilarda yig'lagan holda g'usl qiladilar. Yuvinib, poklanib, o'zlaridan najosatni kiyimdan, badandan ketkazgandan keyin g'usl qilib, ibodatlarni qilib, keyin uyquga yotadilar. Uxlayotganlarda bir tush ko'radilar. Tushlarda bir nido keladi. Sen kunduzi qiladigan ishingni qilding. Va sen bu ishni bizning rizoyimiz uchun qilding. Endi biz ham seni to bizga yo'l qo'yguncha rozi qilamiz degan nido keladi. Uyg'onib ketadilar. Go'zal bir tush ko'rganlar uchun Allohga hamd aytadilar. Hamd sanoni aytib tursalar, bir yoqimli hid kelayotganini sezadilar. Qayerdan kelyapti, manbasini axtaradilar. Hayron bo'ladilar. Parvo qilmasdan taomlanib, yuklarni ko'tarib, yana gazlama sotish uchun bozorga ketadilar. Har kungi odatga ko'ra. Kimga yo'liqsalar, kimga uchrashsalar, kimi yondan o'tsalar, har bir odam o'sha hidni u ham tuyadi. Suhbatdoshlari ham sizdan xushbo'y hid kelyapti, qanaqa atir sepdingiz deganga o'xshagan murojaatlar qiladi. Biladilarki, o'sha tushlarni ta'biri shu bo'ladi. Alloh taolo meni qiyomatgacha yoki o'zga yo'liqqunimcha vafot etgunimcha rozi qilishini va'da qilgan edi. Ya'ni tushunda shunday nido bo'lgan edi. Demak, mana shu rozi qilishining bir belgisi mana shu muattar hid badanimdan anqib turishi ekanda degan xulosaga keladilar. Va hatto bu hid vafot etganlardan keyin g'assol jasadlarni yuvayotganda ham kelib turadi. O'sha va'daga muvofiq to Allohga yo'liqqunlaricha o'sha Allohning rizosini bir alomati belgisi sifatida xushbo'y hid tanalardan taralib turardi. Ifor. Tanalardan xushbo'y hid keladigan bo'lgandan keyin odamlar u kishini Al-Miski, xushbo'y ifor taraladigan odam deb laqablashgan. Shuning uchun kitoblarimizda u kishining ismlarini zikr qilinganda aynan shu demak taxalluslari ham qo'shib zikr qilinadi. Abu Bakr Al-Miski. Miski bo'lishlari esa bir zinodan saqlanishga qilgan xatti-harakatlarga mukofot o'laroq Alloh taolo tanalarga bergan xushbo'y iforning sababidan edi. Bu o'sha najosatni tanalarga surtib, haliga ayol jirkandi. Tezroq oldidan quvishga urindi, bolalar masxara qildi, lekin bu ishni nima uchun qildilar? Zinodan saqlanish uchun. Ayolni qo'li tanalarga tegmasligi uchun qildilar. Mendan jirkansin. Fikrdan qaytsin.
fikirden qaytmagan taqdirda ham men bilan yaqinlik qilib qo'ymasin, zino qilib qo'ymasin deb turib, men tezroq quvib solsin degan maqsadda qildilar va niyatlari amalga oshdi. Alloh Qur'oni Karimda nomahramlarga qarashdan ko'zimizni tiyishni, ortidan farjimizni haromdan zinodan saqlashni buyurgan. Oyatda avval ko'z zikr qilingan. Keyin farj, jinsiy a'zo zikr qilingan. Nega ko'z zikr qilingan deilsa, ulamolar tafsirida o'sha oyatni tafsirida aytishadiki, chunki zinoga olib boradigan eng katta qadam ko'zdan boshlanadi. Shuning uchun ham hadislarda Nabi sallallohu alayhi vasallam kimda-kim nomahram kelayotganini bilib turib, unga qaramasdan Alloh uchun ko'zini tiysa, nomahramdan ko'zini olib qochadigan bo'lsa, Alloh taolo unga shunday iymon beradiki, uning halovatini qalbida tuyadi deganlar. Ro'paramizdan bir ayol kelyapti, qizmi, ayolmi, juvonmi, kimdir kelyap, bilib turibmiz. O'sha qizil rangli, pushti rangli qandaydir bir gullik ko'ylakda, baru ko'z qir sezadik ro'parangizdan 10 metr narida ayol kelyotgan. Shunga qaramasdan ochiq kiyinganmi, yopiq kiyinganmi farqi yo'q. Alloh uchun nazarimizni pastga qarasak, boshqa tomonga qarab o'tib ketsak, shunga nigohimizni tashlamasdan. O'tib ketganimizda shunaqangi halovatni qalbimizdan tuyamizki, boshqacha u hech dunyoni ne'matlarini, noz-ne'matlarini iste'mol qilganda ham, tashna odam zilol suv ichganda ham, yoki bo'lmasam och qolgan odam osh, manti masava yeganda ham u halovatni tuymaydi. Demak, ko'z zinoga olib boradigan eng katta qadam. Biz amallar qilayotganimizda amallarimizga Allohning fazli bilan savob olamiz. Namoz o'qisak, roza tutsak, zakot bersak, hajga borsak, umra qilsak, sadaqa bersak, yaxshi qo'shnichilik aloqasini yo'lga qo'ysak, yaxshi qarindoshchilik siylay rahmni yo'lga qo'ysak, yetimparvar bo'lsak, oilamizga yaxshi muruvvatli bir ularni o'zimizni qo'limizga omonat deb bilib, haqqlarini, ham moddiy, ham ma'naviy haqqlarini ado qiladigan bo'lsak, savob olamiz. Ota-onamizga xizmat qilsak, savob olamiz. Ana o'sha olgan savoblarimiz go'yoki bir xaltaga solinyapti. Nomay amolimizga yozib borilyapti-da, qiyomat kuni bizga qaytarib beriladi, mukofot ko'rinishida. Jannat ne'mati, Allohning rizosi hamda Allohning jamoli ko'rinishida bizga qaytadi. Savoblarimiz mukofot. Ana o'sha savobni yig'ib yurimizda nomahramdan ko'zimiz tiymayapmiz. Go'yoki biz katta bir 30 tonnalik yoki 3 tonnalik katta bir sisternaga suv to'ldiryapmiz. Tagidan ikkita teshik ochib qo'ydik. Hamma amallarimiz savobi o'sha teshikdan bir kun oqib tugaydi. Sisternaning ichida 1 gram suv qolmaydi, qurib qoladi ichi, zanglab qoladi. Bu ikkita ko'z ham ana shunday sisternadan teshib bo'lgan ko'z, teshik ba misoli. Nomahramga ko'zini yuborgan, erkin qo'yib bergan, qaragan kishini go'yoki savob amallar oqib ketyapti. Qaramay o'zini tiyib yurgan odamni salomatiga ham yaxshi bo'ladi. Turli xil jinsiy ozizlik, impotensiya, yana boshqa kasalliklardan prostatitdan salomat bo'ladi. Buni ilm fan ham tasdiqlab turibdi. Shifokorlar bir ovozdan aytishyapti. Va iymonimiz nuri ziyoda bo'ladi. Qalbimizda halovat tuyamiz. Gunohdan saqlanamiz. Savob amallarimizni oqib ketishdan saqlagan bo'lamiz. Va o'zimizni ko'zimizni qancha tiysak, jufti halolimiz ko'zini nomahramlar erkaklardan shuncha tiyadi. Ko'zimizni qancha tiyib yursak, uylanganimizda bizga ham ko'zini tiygan ayol qiz nasib qiladi. Mana shu narsalarga demak, musulmon odam e'tibor berish kerak. Badnazarlikdan, haromga qarashdan yoki nomahramlarga qarashdan ko'zini saqlash kerak. Fitna paytida, fitnadan omonlik yo'q paytida, ya'ni fitnaga duchor bo'lish xavfi bor paytda degan gaplar keladi kitoblarimizda. Bugun ana o'sha fitna paytiga keldik. Bugun fitnadan omonlikda qolish, fitnadan saqlanib qolish juda ham qiyin paytda yashayapmiz. Hatto mashinada ketayotganlar mabodo vaqtida qarolmagan bo'lsa, bir nomahram ayolga mashinasini bakovoydan bo'lsa ham qarab kuzatib qo'yapti. Bundan saqlanish kerak. Hozir hech kim masalan zarurat paytidagina qarashga ruxsat deyiladi. Bu zarurat qachon desa, uylanayotgan bo'lsa, guvohlar ishtirokida bir marta bo'lajak kelinni ko'rishga ruxsat bor. Uni yuzi, salomatligi, terisining salomatligi, chiroyidan xabar bo'lish uchun, qalbda bir moyillik hosil bo'lish uchun bir marta ruxsat beriladi. U ham xoli qolib emas, parklarda, istirohat bog'larida yolg'iz qolib emas, balki guvohlar, ammasi, xolasi, aka-ukalarining ishtirokida ko'riladi. Bundan boshqa uchrashuvlar, xoli suhbatlashishlar, messenjerlarda oldi-berdi gaplashishlar, SMS-lashishlarga mutlaqo ruxsat yo'q. Ana shu tarzda o'zimiz saqlasak, inshaalloh bo'lajak juftlarimiz yoki yashayotgan juftlarimiz ham Alloh uchun bizga o'zlarini saqlab beradilar. Allohning fazli marhamati bilan bizning bu dunyodagi nomahramdan ko'zni tiyish amalimizga mukofot o'laroq. Endi oxiratdagi va'dalar, oxiratdagi mukofotlar ham albatta ko'zni quvontiradigan mukofotlar bo'ladi.
Yusuf aleyhisselam mesela Zulayhaning talabını qondirmadılar. Sen chaqirayotgan narsadan ko'ra menga qamoq yaxshi dedilar. Qamoqqa tushdilar, lekin nima qildilar? Sinovdan, nomahramga qo'l tegishdan saqlandilar. Nabi sallallohu alayhi vasallam muborak hadislari bilan ko'rsatuvga yakun yasaymiz. O'zot bo'l barakat bir ikki nomahram bir-biriga tanasi tekkandan ko'ra yoki bir yigit o'ziga nomahram bo'lgan qizga, ayolga qo'li tekkanidan ko'ra o'sha yigitning boshiga temir mix qoqilib, ichkariga qoqilgani, kirgani yaxshi, suqilgani yaxshi deganlar. Boshga temir mixni qoqilishining dahshatini tasavvur qiling. U boshimizni teshib, miyamizni, suyaklarimizni teshib, demak, xonavayron qiladi. O'sha zahoti halokatga olib ketadigan narsa. Lekin shu yaxshi ekan, bir o'zimizga nomahram bo'lgan, halol bo'lmagan, ushlashimiz, qarashimiz, gapirishimiz, qo'limizni tegishi halol bo'lmagan ko'chadagi begona bir qizga, ayolga qo'limiz tekkandan ko'ra. Alloh hammamizga nomahramlarga qarashdan o'zi panoh bersin. Badnazarlikdan saqlasin, doimo amallarimizni xaltasini teshib qo'ymasdan, ularni ehtiyot qilib saqlab yurishdan va jufti halollarimiz ham, bo'lajak uylanadigan yorlarimiz ham Alloh roziligi uchun o'zlarini bizga saqlab berishlarini o'zi nasib etgan bo'lsin. Jamiyatimizni badnazarlikdan, nomahramlarga qarashdan, shahvat nazari bilan qarab, uning ortidan keladigan turli ko'ngilsizliklar, qo'l zinosi, til zinosi, burun zinosi, quloq zinosi, oyoq zinosi hamda farj zinosiga olib boradigan barcha yo'llardan o'zi asragan bo'lsin. Alloh hammamizni ana shunday ulug'larimizga munosib bo'lishimizni, ularni hayotlardan ibrat, o'rnak va go'zal namunalar olib borishimizni nasib etsin. Islom usportaldan uzoqlashmang, ibrat ko'rsatuvini kuzatib boring. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.